keyin kelishsa u qiz bola emas, o'g'il bola bo'ladi. Ba'zida homilasi tushib qoladi 2-3 marta. Biz точно aytib beramiz. Bolasi Down yo'q, bolasi sog'lom. Birinchi o'rinda demak erkaklar davolanishi kerak, shundaymi? Sindrom Downga ham davo topildi. O'zbekistondachi? Bu fantastika. Nerv tollar qayta tiklanadi. Qachonki Aynan mana shu savolni bermoqchi edim. bir yildan keyin jingalak choch bilan kelsam hayron bo'lmaydi. Genetik nuqson bilan tug'ilishni oldini olsa bo'ladimi? O'g'il ko'rishligisi uchun yordam beramiz. Demak, to'g'ri ekanda. Bolani sog'lom, nosog'lomligini ko'ramiz. Kelin aybsizda deyishadi, o'g'lim oppoq deyishadi. Aslida xato ekanda. Sog'lom farzand ko'rishi 99.9% garantiya. Albatta, Clinics.uz sog'lig'iga befarq bo'lmaganlar uchun biz Clinics.uzda ko'zga ko'rinmaganlarni ko'rsatamiz. Assalomu alaykum. Aziz kuzatuvchilar, bugungi ko'rsatuvimizning mehmoni 30 yillik tajribaga ega oliy toifali shifokor, genetik mutaxassis Xo'jaahmedov Jamoliddin Jalolovich. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Jamoliddin aka, yaxshimisiz? Rahmat. Yaxshi keldingizmi? Sizni ta'riflashga til ojiz. Siz haqingizda juda ko'p ma'lumotlarni eshitdik va hayratlandik. Genetika bo'yicha mutaxassis ekansiz, a? Genetika bo'yicha mutaxassisman. Tibbiyot fanlari nomzodi. Genetik kasalliklar deganda nima tushuniladi? Genetik kasalliklar bu nasldan naslga o'tib kelgan va yana orttirilgan genetik kasalliklar ham bo'ladi. Bu ko'pchilikning tilida davolanmaydigan, davosi yo'q kasallik tushunadi. Lekin hozirgi kunda unday emas. Genetik kasalliklarni davolash imkoniyati ham bor. Buni suhbat davomida o'zim aytib o'taman. Irsiy kasalliklar qaysi alomatlar orqali aniqlanadi? Irsiy kasalliklar tug'ma bo'ladi. Irsiy kasalliklar tug'ma bo'ladi. Alomatlari o'sha bola tug'ilgandanoq ma'lum bo'ladi. Bir xil kasalliklar bor, tug'ilganda bilib bo'lmaydi. Lekin bunday kasalliklarni shifokor, genetik shifokorga olib kelinganda tug'ilgan zahoti aniqlasa bo'ladi. Ulardan bittasi boyagi orqa mushayi atrofiyasi va Dushembe kasalligi va undan tashqari yana gemofiliya kasalliklari bor. Bularni faqatgina genetik mutaxassis ajrata oladi. Boshqa vrachlar ko'rganda ajratib oladi. Jamoliddin aka, qaysi holatlarda genetik tekshiruv o'tkazilishi shart hisoblanadi? Genetik tekshiruv barcha holatlarda o'tkazilishi kerak. Buni ham suhbat davomida aytib boraman, lekin kerak bo'lgan vaqti bu turmush qurishdan oldin va qarindoshlar turmush qurganda genetik tekshiruvlar shart deb hisoblayman. Hozir O'zbekistonda statistika bo'yicha genetik kasalliklar, ya'ni nasliy kasalliklar qanchalik ko'p? Endi men statistikani aniq bilmayman, buni ayta olmayman sizlarga aniq sifrasini. Lekin hozirgi kunda bizani respublikamizda atrofimizdagi davlatlarga qaraganda tibbiyot meditsina juda yaxshi rivojlanib bormoqda. Buni davlat rahbarimizning tashabbuslari bilan juda zo'r bo'lyapti. Boshqa atrofdagi mamlakatlarga qaraganda. Shu sababdan bizda genetika bo'yicha, boyagi statistika bo'yicha ancha yaxshi holat. Hozirgi kunda O'zbekistonda irsiy kasalliklar qaysi turdagisi ko'proq uchraydi? Men o'zim biladigan eng ko'p irsiy kasalliklar bu mushayi atrofiyasi. Undan keyingisi gemofiliya kasalligi. Undan keyingisi yana boyagi orqa mushayi atrofiyasi. Bu ham mushayi atrofiyasi turiga kiradi. Bu asosiy eng og'ir kasalliklar shulardan iborat. Tushunarli. Yana bir savolda Jamoliddin aka, mana insonlar kasal bo'lsa yoki ularda qandaydir nuqsonlar paydo bo'lsa, geninda bor deyishadi. Bu qanchalik to'g'ri? Bu faqat bahona qidirish deb o'ylayman men. Geninda bor deydigan. Masalan, hozir saxniy diabet men aytishim mumkin edi, eng ko'p uchraydigan genetik kasallik nima desangiz bu qandli diabet deyishim mumkin-da. Lekin qandli diabet bu nasldan naslga o'tadi deb ayta olmaymiz. Sababi qandli diabet bu og'ir kasallik emas. Bu katastrofa deydi-yu. Bu yaxshi narsa. Bu birinchidan boyagi o'zimizning ovqatlanishimiz ham to'g'ri, otasida, buvasida, dodasida bo'lishi mumkin. Lekin ajdodlarimizda qilgan xato avlodlarimizda takrorlanmasligi uchun biz harakat qilishimiz kerak. Demak, ota buvasida genetik kasallik boyagi sariq boyagi sahr kasalligi kuzatildimi? Demak, bu avlodda to'xtatish uchun faqat biz o'zimiz, masalan, meni onamda sahr bo'lgan, men bolalarimda bo'lmasligi uchun men harakat qilishim kerak. Ajdodlarning xatosi avlodlarda kuzatilishi kerak emas. Buning uchun har bir insonning o'ziga bog'liq. Bu qandli diabet, bu og'ir kasallik, og'ir genetik kasallik emas. Buni genni bloklab inson kasallikni to'xtatsa bo'ladi.
O'zi, ma'lum bir kasalliklar bormi? Masalan, gendan, ya'ni nasldan o'tadigan? Har bitta informatsiya, har bitta kasallik gendan nasldan naslga o'tadi. Har bitta kasallik. Masalan, boyagi hozir aytib o'tgan, yurak yetishmovchilik, infarkt kasalliklar. Aytadi-yu, ota bobasi shu infarkt bilan o'lgan deydi. Ah. Yoki boyagi onkologik kasalliklar. Nechi xil onkologiya bor? 100 dan ortiq onkologik o'sma kasalliklar. Bular nasldan naslga o'tadi deyiladi. Bu kasalliklar hali etiologiya patogenezi noma'lum, oxirigacha yetilmagan. Etiologiya kelib chiqishi noma'lum bo'lgan kasalliklarni davolashni haliyam izlanyapti davolanish. Onkologik kasallik hali oxiri aniqlanmagan kasallik hisob. Bu ham nasldan naslga o'tadi. Lekin nasldan naslga o'tmasligi uchun genetik vrachlarni ko'rigiga kelsalar, biza qaysi onkologik kasalligi borligini bilib, davolashni oldindan olib boramiz. Bularda predispositions bu onkologiyani otasida bo'lgandek, bolasida ehtimoli qanchalik yuqoriligini ko'ramiz. Kinoaktrisa bor-ku, ko'krak bezi saratonidan onasi o'lgandan keyin butun organizmi ko'krak beziga bog'liqlik hamma endokrin bezlarni oldirib tashlagan. Bu ham bekorga qilmagan, u ham o'rgangan, o'rganib chiqib keyin oldirib tashlagan. Lekin hozirgi kunda uchi bilasizmi 10 yil oldin bo'lgan. Hozirgi kunda shunaqa davolash usullari borki, genetik davolash usuli bor. Olib tashlash shart emas, bloklab qo'yish kerak. Mhm. Mana hozirgi kunda, ko'p ayollar, cherepnoy davleniyasi bor yoki yurak nuqsoni bor bolalarni ko'p dunyoga keltirishyapti, ya'ni chaqaloqlar shunaqa tug'ilyapti. Bu ham genetikaga bog'liqmi? Albatta bu genetikaga bog'liq. Genetikada 8 ta gen bor. Qon aylanishiga javob beradigan 8 ta gen bor. Bu qonni quyultirishiga va qonni suyultirishda ishtirok etadi. Bu genlarni homilador bo'lishdan oldin har bir ayolga tavsiya qilaman. Trombofiliya tekshiruvi. Faqatgina uni hamma joyda emas, faqat mutaxassis kontrolda. Faqat analiz topshirib bo'ldi, ketirish bu yaxshi emas. Oldin bu genni topshirib, bu genni keyin o'qittirib, keyin bunga lecheniya yoziladi. Nima uchun cherepnoy давление bo'ladi bilasizmi? Bosh miyaga, bolani bosh miyasiga kislorod yetib bormaydi. Nimani hisobiga? Boyagi gemoglobin, temir miqdorini va kislorod miqdorini bosh miyaga yaxshi yetib bormasligini hisobiga kelib chiqadi. Mhm. Nasliy kasalliklarni oldini olish mumkinmi? Albatta mumkin nasliy kasallikni oldini olish. Qanday bo'ladi? Jarayonlari haqida gapirib bering. Nasliy kasallikni oldini olish uchun Mhm. birinchi navbatda qaysi kasallik nasldan naslga o'tadi? Buni aniqlanadi. Genetik shifokor va laboratoriya tekshiruvlari orqali va bu oqsilli bloklanadi. Mhm. Har bitta genda 1,5% oqsil bor. 98% u informatsiya tashuvchi va regulyatorlardan iborat. Kontrol qiladigan. Oqsil 1,5%. Shu 1,5% oqsillar bloklansa, gen kasalligi nasldan naslga o'tmaydi. Mhm, tushunarli. Genetik tekshiruv natijalari qanchalik ishonchli? Meditsina, tibbiyot fanini aniq fan deyilmaydi-da, lekin men aytardim tibbiyot aniq. Genetika aniq fan. Tibbiyotni ichidagi aniq fan bu genetika. Biza DNK tekshiruvi o'tkazamiz. Biza qaysi millatga taalluqligini tekshiramiz. Protsentniy соотношениеda 15% aziyat, 20% yevropalik, shunga o'xshab protsentniy соотношениеda tekshiramiz va boyagi otaligini aniqlash DNK tekshiruvini ham o'tkazamiz. Undan tashqari boyagi homilani, ona qornidagi homilani sog'lom, nosog'lomligini tekshiramiz. Bu degani aniq fan. Biza tekshiramiz, 100% bermaymiz, lekin aniq tekshirib beramiz. Jamoliddin aka, oldin 40 yosh, 50 yoshdan o'tgandan keyin insonlarni sochi oqarishni boshlardi. Hozir yoshlarda ham ko'p ko'ramiz. 15 yoshli, 20 yoshli, o'g'il bolalarda, qiz bolalarda sochlarida ko'p oq bor. Bu ham genetikaga bog'liqmi? Albatta genetikaga bog'liq. Genda o'sha inson genida bitta gen emas, bir nechta genlarni mutatsiyaga uchrashini hisobiga sochlar oqarishni boshlaydi. Har xil omillar, nervga bog'liq omillar bor va boyagi immunitetga bog'liq omillar bor. Asosiysi tirozinaza, tir degan gen bor. Organizmda o'sha melanin fermentiga javob beradigan tirozinaza, tir geni bor. Bu genni uzunligi 30. Mana nima desam bo'ladi? Bitta genni uzunligi 1000 og'irlikda deb olsak, qaysidir genlar 30, 40. Bu degani 30 yoshdan keyin bu gen уже o'z faoliyatini bajarishi sekinlashtirib boradi. Uzunlik. Bu og'irligi deyiladi, genni og'irligi. Masalan, chochcha qorayish, oqligi 30 yoshdan boshlansa,
Bu genetik kodga asoslangan bo'ladi. Bir xil insonlarda bo'ladi, bu 5%. 100% olsak 5%da melanin til geni mutatsiyaga uchramagan bo'ladi. Bular bilsangiz bir xil 80-70 ga chiqqan sochi qop-qora bo'ladi. Keyin bir xil insonlar bor, tishi 90 ga tushsa ham tushmaydi. Tishi baquvvat bo'ladi. Bularda именно shu kalsiy boyagi vitamin D retseptorlariga javob beradigan genda mutatsiya bo'lgan. Vitamin D retseptori 50% dan ko'p aholida mutatsiyaga uchragan. Og'irligi boya 100 gacha emas, 30, 40, 70 shunga olib boradi. Vitamin D retseptori yana osteoporoz kasalliklarida ham ishtirok etadi. Mutatsiyaga uchragan vitamin D geni VDR gen boyagi osteoporoz kasallariga olib boradi. Bularni hammasini yig'indisi, hammasi mutatsiyaga uchraganda boyagi chochni erta oqarishiga olib keladi. Buni oldini olishni iloji bor. Qanday? Mutatsiyaga uchragan genni davolash. U qanday davolanadi? Genli terapiya. Bu o'sha gendagi har bir genni o'zini oqsili bor. Bitta genda 1,5-2% oqsil bo'lsa, 98% boya regulyatorlar, kontrol qiladigan gen bor. Kontrol. Genni ichida mahsulot. Keyin bu mahsulotlar organizmdagi o'sha regenerativ holat, qayta tiklanish, organizmni regenerativ holatiga javob beradi. Siz qachonki siz geningizda uchragan mutatsiyani o'rganib, undan keyin mutaxassis qabuliga borsangiz, mutaxassis bularni hammasini hisoblab, sizga boyagi 3 ta omil, nerv omili, immun omil va gen tekshiruvini birlashtirib sizga sxema qilib beradi. Shu sxema asosida mutatsiyaga uchragan genni bloklanadi. Ming afsuski, hozirgi kunda ayol sifat erkaklar va erkak sifat ayollar ko'p jamiyatimizda, yo'q deyolmaymiz. Bu ham genetikaga bog'liqmi? Va ikkinchi savolim shundan iboratki, ikkita o'rgulli chaqaloqlar ko'p tug'ilyapti. Afsuski, bu ham genetikaga bog'liqmi? Mana shunga umumiy qilib javob bersangiz. Mana genetik tekshiruvlarni o'tkazmaslikni bitta aybi shuda, mana turmushga chiqyaptimi bola bilan qiz. Turmushga chiqsa, turmushga chiqishdan oldin tekshiruv o'tkazish kerak. Genetik tekshiruv. Modda almashinuvi biz boyagi germafroditlar deyiladi. Ikki xil jins bo'lsa germafroditlar bo'ladi. Boyagi erkak jinsi, ayol jinsi bo'ladi. Bunaqa paytda boyagi modda almashinuvi buzilishi, DNK sintezi. Homilador ayolning homiladorlik vaqtida DNK sintezini buzilishini hisobiga bo'ladi. Biz aytamiz rudiment organlar deymiz. Saqlab qolingan organlar namoyon bo'ladi. Na o'g'il bola bo'lmaydi, na qiz bola bo'lmaydi. Bunaqa holatlarda biz xromosomni aniq tekshiramiz. Foizi ko'p bo'lsa, foizi kam bo'lmasa, aniq. Yo o'g'il bola, yo qiz bola. Shunga qarab jinsni aniqlab tug'ilgan zahot. Shunaqa vaqtlar bo'ladiki, ism qo'yib bo'lishadi. Bola chaqaloq 7 oy, 8 oy bo'ladi. Butun mahallaga ismini e'lon qilib bo'lishadi. Keyin kelishsa u qiz bola emas, o'g'il bola bo'ladi. Yoki o'g'il bola qo'yishadi, o'g'il bola emas, qiz bola bo'ladi. Bunda hamma stress tuyuladi. Bunaqa bo'lmasligi uchun обязательно bola tug'ildimi, xromosom tekshiruvi o'tkazinglar. Karyotiv tekshiruv. Bo'ldi. Bola qiz bola, o'g'il bola. 3 kundan 5 kun, 10 kungacha muddatda bola aniq bo'ladi. Bunaqa aniq bo'lmagan holatlarda. Undan keyingisi boyagi qiz bola sifat, o'g'il bola sifat, qiz bolalar bular biza genetikimiz, biza insonmiz. Bularni обсуждать qilishga hech kimning haqqi yo'q. Bildingizmi, bu hech kim erkak kishi tug'ilsa, "Men qiz bola bo'laman" demaydi yoki qiz bola tug'ilsa, "Men o'g'il bola bo'laman" demaydi. Bu genetik buzilish hisobiga bo'ladi. Qaysidir miqdorda bunaqa gen tashuvchi bularni ajdodlari bo'ladi. Ajdodlar u bizdan oldingi yashab o'tganlar. Avlodlar bizdan keyingilar. Shuning uchun bunaqa jinsi ikki xil o'g'il bola bo'lib turib, qiz bola bo'lgan yoki qiz bola bo'lib turib, o'g'il bola bo'lgan jinsli insonlarni обсуждать qilishga bizani haqqimiz yo'q. Muhokama qila olmaymiz. Sababi bu genga bog'liq. Androgenlar bor, estrogenlar bor. Qaysidir erkak kishida estrogenlar ko'payib ketishi mumkin. Bu genga bog'liq. Tekshirish kerak, genetik tekshiruvdan o'tish kerak. Shunda biza ayta olamiz. Misol qilib aytaman, bitta sal qiz bolaga o'xshab o'ynasa, va har xil gaplar tarqalib ketadi-da. Biza 20 yil oldin maktablarda, 25 yil oldin maktab bitirganda o'ynagan o'yinlarimiz bor. Mana masalan hamma bilgan bolalar guruhi bor. Qanaqa o'ynashgan, hech kim ularni qiz bola demagan, maza qilib tomosha qilganmiz. To'g'rimi? Hozir bizda shunaqa fikr borki, bu mana bunaqa o'ynasa,
Bu demak yomon bu. Unaqa muhokama qilish yaxshi emasda. Shuning uchun biz yoshligimizda o'rtoqlar, o'g'il bolalar bilan quchoqlashib kurashishardik, to'g'rimi? Mh. Hozir ko'chada bitta quchoqlashib turgan bolani ko'rsak aytamiz: "A, buni orientatsiyasi noto'g'ri ekan." Unaqa emas aslida. Darrov noto'g'ri tushunamiz. Noto'g'ri tushunish kerak emas. Hamma narsada faqat yaxshi narsani olish kerak. Genetik sifatida bunaqa o'zini qiz bola tutadigan bolalarni ham genidan o'tgan bu noto'g'ri deb aytolmayman. Mh. Muhokama Muhokama qilolmayman. lekin qarang, tashqi omillar ham sababchi bo'lishi mumkinmi? Masalan, o'zi o'g'il bola bo'lib tug'ildi, xromosomasi ham erkakka tortadi deylik. Hm. To'g'ri gapiryapmanmi? To'ppa-to'g'ri. Ha. Lekin atrofida mana shunday insonlar borligi uchun ularga qo'shilib qolib noto'g'ri yo'lga kirib ketdi. Hech qachon unaqa bo'lmaydi. Genetik moyilligi bo'lmasa, o'g'il bolani 100 ta qiz ichiga qo'shib qo'ysangiz ham 100 ta qiz farzandli bo'lishi mumkin, lekin anu bola qiz bola bo'lib qolmaydi. Ha, demak o'zgarmaydi. Faqat genetikasida ozgina xatolik bo'lsa, Albatta, demak o'zgarishi mumkin. albatta. Bitta o'g'il bolani 100 ta qizni ichiga solib qo'ysangiz, 100 ta qiz farzandli bo'lishi mumkin. Lekin o'g'il bola O'zgardi. qiz bola bo'lib qolmaydi. Atrofimdagi dugonalarimni ba'zi birlari to'lachadan kelgan do'mboqqina qizlar va ozmaysanmi, sport bilan shug'ullanmaysanmi, to'g'ri ovqatlanishni yo'lga qo'ymaysanmi desam, yo'q, men onam shunaqa semiz, to'lachadan kelgan, qancha harakat qilsam ham o'zgarish bo'lmayapti deydi. Bu fikr qanchalik to'g'ri? Albatta, suyak yo'g'onligi, boyagi to'lish kam bo'lish bu gendan genga o'tadi. Informatsiya tashiydi. Bu yerda to'g'ri tushunish kerakda, baquvvat qizlar bor. Masalan, menga baquvvat qizlar yoqadi. Masalan, misol qilib aytganda, to'liq baquvvat, qorinli emas, Hmm. qorin qo'ygan qizlar bo'ladi-yu, unaqa Ha. emas. Hmm. Baquvvat, to'liq suyagi, iligi butun. Ulardan yaxshi nasl qoladi. Ham ular o'zi genetik iligi to'q qizlar hisoblanadi. Endi buni yana bitta to'g'ri tahlili bor. Genetik emasmi deyish uchun modda almashinuvi tekshiruvdan o'tiladi. Misol qilib aytaman, modda almashinuvi to'g'risida go'sht yemayman deyishadi ozish uchun. Mhm. Keyin bariatriya operatsiyalar qilinadi. Oshqozonni bo'lib 5 dan 1 bo'lagini, keyin 10 dan 1 bo'lagini qoldiradi. Tayyor oshqozon. Bu oshqozon vitamin B12 so'riladi erta, nechta vitamin so'riladi. Uni kesib tashladi. Yo'q. Men operatsiya qiladigan xirurglarga qo'shilaman. Ular juda zo'r ish qilishadi, yordam berishadi insonlarga. Yana ikkinchi tomoni, bular bunaqa bemorlar, semirib ketayotgan bemorlar, go'sht yemasdan yurishmasligi kerak. Bular modda almashinuvi genetik tekshiruvdan o'tishsin. Misol qilib aytaman sizga, go'shtni qatiq bilan ichsa semirtirib yuborishi mumkin. O'zi Jamoliddin aka, go'shtni qanday mahsulotlar bilan yeyish mumkin va qaysi mahsulotlar bilan yeyish mumkin emas? Hozir shuni aytib ketmoqchi edimda. Go'sht mahsulotini hamma yeyish kerak. Yod bor ichida, organizm uchun kerakli. O'zi inson o'zi go'shtxo'rda. Yod, ichida yod bo'lgani uchun modda almashinuvi tekshiruvdan tekshiramiz. Modda almashinuvini tekshirganimizda go'shtni salat bilan yoki go'shtni pomidor bilan yoki go'shtni qatiq bilan yoki go'shtni boshqa mahsulotlari bilan yoki go'shtni non bilan mumkin emas. Mana shu 5 ta kombinatsiyani bittasi mumkin masalan sizga. Agar sizni go'shtni non bilan yeyotgan bo'lsangiz, siz demak dietani buzmayotgan bo'lasiz. Demak siz formangiz zo'r, hech qanaqa muammo yo'q. Agar siz go'shtni qatiq bilan yesangiz, unda qatiq so'rilmasligi mumkin. Boyagi laktoza so'rilmasligi mumkinda, shuni hisobiga sizni yegan go'shtingiz xuddi sizni semirtirayotganga o'xshaydi. Xuddi shunga o'xshab bir xil ayollar bor, ular rostdan ham ovqatlanishmaydi. Dietani juda qattiq ushlab turishadi, lekin ular yeyotgan dieta boyagi salat organizm uchun foydali emas. Semirtirib yuboradi. Shu sababdan boyagi modda almashinuviga javob beradigan DNK test o'tchisi organizmda qaysi modda so'riladi, qaysi modda so'rilmaydi, shuni aniqlab, keyin oddiy ovqatlanib yurishsa bo'ladi. Tushunarli. O'ziga nima mumkin emasligini bilib, o'shanga qarab bemalol ovqatlansa bo'ladi. Demak, semizlik noto'g'ri ovqatlanishdan bo'ladimi shunda? Semizlik noto'g'ri noto'g'ri kombinatsiya. Misol qilib aytaman sizga, guruch olasiz, osh qilmoqchisiz. Guruch olasiz, kartoshka solsangiz, umuman mazasi boshqacha narsa bo'ladi. Kartoshka osh, kartoshka palov bo'ladi, to'g'rimi? Guruch olasiz bitta modda. Savizni qo'shasiz, kartoshka qo'shasiz. Kartoshka qo'shsangiz umuman boshqa ovqat. Kartoshka palov. Saviz qo'shsangiz osh.
Aytmoqchimanki, bitta modda butun organizmni o'zgartirib yuborishi mumkin. Shuning uchun organizm siz ovqat qilayotganingizda o'zingizga kombinatsiya tanlayotganingizda boyagi siz uchun kerak modda qaysi biri? Siz uchun kerak modda go'sht bilan pomidormi? Yoki uchun kerak modda go'sht bilan qatiqmi? Yoki go'sht bilan tuzlamami? Bilasizmi? Hammani o'zini individualniy bitta oilada bir kishi, masalan, otasi oshni yoki go'shtni pomidor bilan yeyish kerak bo'lsa, oilada hamma shuni yeydi. Lekin hammada individualniy, hammani organizmi har xil. Shu sababdan hamma o'zi uchun mos kombinatsiyani tanlanadi. Shvedskiy stol deymizku, borasiz, vilkani olib, terib chiqasiz o'zingizga kerak narsa. Agar siz genetik tekshiruvdan o'tib, o'zingizga nima foydali, nima zararlini bilsangiz, unda borib boya tarelkani olib go'shtchi oldiga kombinatsiya qilasiz. Bu yosh bolalar bo'ladi. Qattiq Orolga borsangiz ham kartoshka fri bilan ketchup olib yeydi. To'g'rimi? Ularga farqi yo'q, ular tushunmaydi. O'sha narsa og'ziga yoqqan shuni yeydi. Biza kattalar boya genetik tekshiruvdan o'tgandan keyin go'shtni nima bilan yeyish kerakligini o'zimiz kombinatsiya qilishimiz kerak. O'shanda qornimiz yaxshi bo'ladi. 50 ga chiqsak ham unaqacha qarimaymiz. O'zimizni ehtiyot qilib yuramiz. O'sha bilish uchun avval u test topshirish kerak. Test. Genetik test. Genetik test topshirsagina buni biladi. Ya'ni o'sha kombinatsiyani qandayligini aniqlashtirib olsa bo'ladi. Albatta. DNK test topshiriladi. Endi qarang, mana bunaqa narsa. Genetika nima? Masalan, kosmetolog keladi, o'ziga yoqmayotgan organni tuzatadi kosmetologga kelib, to'g'rimi? Genetik kim desangiz, genetik genini tuzatadi. Xuddi kosmetologdek, faqat gen. Bundoq keldi, to'g'rimi? Bitta bemor keldi Masalan, kosmetologga. men bordim. Masalan, bemor keldi. O'zini boya aytganingizdek, qulog'i yoqmayapti. Kosmetolog keladi-da, o'sha xirurg, litsevой xirurg keladi, qulog'ini to'g'rilatadi. Lekin buni bolasi bilan quloq eshuvib tug'iladi. Tushuntira oldimmi? Bizada genda bo'lsa, boyagi genda kasali bor bola keladi. Avlodlardan shu genda kasal bo'lib kelgan, o'zi genini to'g'rilaydi. Undan tashqari bola chaqasi ham sog'lom genda tug'iladi. Demak, tashqi ko'rinishni emas, genetikani to'g'irlash kerak. Genetikani remont qiladi. Tushunarli. Bizda insonlar aksincha, agar tashqi ko'rinishimni o'zgartirsam yoki kosmetologiyaga borsam yoki plastik jarrohga borsam, farzandlarim chiroyli tug'iladi deb o'ylashadi. Demak, bu xato ekan. Mana chiroyli ko'rinish faqat o'zimiz uchun kerak. Masalan, boyagi o'zini yuzida nuqson ko'rgan insonlar agar bolalarida ham shu nuqson kuzatilmasligini xohlasa, kosmetologga borib o'zini ham tuzatadi. Genini ham tuzatadi. Shu bilan o'zi ham yaxshi bo'ladi. Keyingi avlodi to'g'risida ham jon kuydirgan bo'ladi. Assalomu alaykum, Klinik Sus. Nima yordam bera olamiz? Здравствуйте. Klinik Sus, чем можем помочь? Yotib davolanish uchun klinikalar bor. У вас есть невропатолог детский? 5 лет. Yaxshi kelib qo'ya olasizmi? Operatsiya qilish kerak deyishuvdi. Да, вчера завтра. Operatsiyami? Assalomu У вас есть alaykum. невропатолог? Xayr, salomat bo'ling. Всего доброго. Будьте здоровы. Sizni hayratlantirgan kasalliklar bo'lganmi faoliyatingiz davomida? Masalan, hayron qolgansiz mana shu holatda. Hayratlangansiz. Mani hayratlantiradigan kasallar juda ko'p bo'ladi. Sababi bizga ko'pincha keladi. NIPT tekshiruvi bor-da, NIPT tekshiruvi. Homilani sog'lom, nosog'lomligini tekshiramiz. Bu kimdir aytadi, bu to'g'ri deyishadi, kimdir aytadi, bu noto'g'ri deyishadi. Kimdir aytishadi, xalaqit bermaydi. Bizaniki ilm, ikkita ilm bor. Bu diniy ilm bo'lsa, ikkinchisi tabobat ilmi. Biz harakat qilamiz, biz izdanishdamiz. Aytishadi, tabibni urushda asirga olib bo'lmaydi deyishadi. Tabibni urushda asirga olib bo'lmaydi, nohaq o'ldirib bo'lmaydi deyishadi. Bizni nima qilamiz? Bizni homilador ayol dard bilan keladi. Homilam, bolam nogiron ekan deb keladi. Nogiron ekan. Uni tekshiruvdan o'tishadi, biokimik tekshiruvdan o'tishadi. Bola nogiron ekan deb kelishadi. Bizi venasidan qon olib, onadan qon olamiz. Bolaga tegmaymiz. Onadan qon olib, bolani sog'lom, nosog'lomligini ko'ramiz. Sindrom Down, sindrom Pattau, sindrom Shershevskiy-Terner,
Edwards, Klinefelter degan kasallik juda ko'p kasalliklar bor. Shularni hammasini tekshirib chiqamiz. Bola nuqsonlimi, nuqsonli emas. Bola nuqsonlimi, nuqsonli emas. Nuqsonli tekshirib chiqamiz. O'zingiz o'ylang, 2 oylik bola, homilador ayol keldi bizani oldimizga. Kimdir eko qildirib kelgan bo'lishi mumkin. Kimdir 20 yillab farzandsiz bo'lib, farzandga mushtoq bo'lib, uni tug'ishi kerak, to'g'rimi? Biz bolani sog'lom, nosog'lomligini tekshiramiz. Holat beramiz, tekshirib beramiz. Bolada nima kasallik bor, nima kasallik yo'qligini tekshiramiz. Bu fantastika. Bundoq olib qarasa, "Yo'q, onani qonidan olib tekshirasan." Конечно, tekshir. DNK onani qonidagi o'sha platsentadan chiqqan bolani DNKsini tekshiramiz va bola sog'lom, nosog'lomligini aniqlab beramiz. Bu 99.9% to'g'ri, tekis. Nima uchun 100% deymiz? U 100% mumkin emas berish. Yo'qsa biz 100% deb beraverardik. 99.9% garantiya deb mana shuni o'zi fantastika. Ikkinchisi, keladi, bizani oxirgi hayratlantirgan, buni ko'pchilik bemorlarga aytib beraman. 16 yil ko'pchilik bemorlar emas, suhbatlashganimizda aytib beraman. 16 yil uyida yotgan bemorimiz, 16 yil yotgan, qimirlamagan. Ota-onasi har doim tibbiyot xodimlarini ayblashgan, bola sog'lom tug'ilgan, vaksina qilgandan keyin bolam yurmay qolgan deyishadi. Lekin bizni tekshiruvlarimiz natijasida shunaqa bo'ldiki, zaharli kraskani hididan bola falajlanib qolgan. Bola nogiron bo'lgani uchun ota-onasi bolani hech qayerga olib borishmagan. Uyda yotag'on bola deyishgandek, yotgan bola. Bolani nima qildik? Bolani oldin obdon tekshirdik. Genetik muammo chiqmadi. Boyagi musha atrofiyasining har xil varianti bor-da. Duchenne Beckeri bor, Erbarotta degan turi bor, boya yana turlari ko'p. Hech qaysi turi aniqlanmadi genetik tekshirganimizda. Demak, xattadur xato orttirilgan. Keyin tekshirganimiz boya zaharlanish hisobiga bola falaj bo'lib qolgan. Hayratlantiradigan shundaki, bolani bitta joydan olib, boshqa joyga olib borib davolashni boshladik. Bola 6 oyda yurib ketdi. 16 yoshli bola. Tushunarli. Bo'y masalasi-chi? Baland tug'ilish yoki bo'y pastroq tug'ilish ham genetikaga bog'liqmi? Albatta, Masalan, ota-onasini ota-onasi bo'yi uzun bo'lsa, demak o'zi ham uzun tug'iladi bolalar, shundaymi yoki? albatta. Ota-onasini bo'yi baland bo'lsa, bolasi ham genetik informatsiyani bola ota-onadan oladi. Ikkita xromosoma, bitta xromosomani otadan, bitta xromosomani onadan oladi. Lekin mana atrofimizdan ko'radigan bo'lsak, bo'yi past ota-onalarni farzandlari ba'zida bo'yi baland bo'ladi. Albatta, bu hozir ota-onadan olinadigan informatsiya to'g'risida gaplashyapmiz. Hozir tibbiyotda, mana genetikamizda o'zimizda ham o'zim ham shu sohada izlanib, shu sohada juda ko'p rezultatni olaman. Masalan, bitta ayol, bitta bola kelib, biza o'g'il ko'rmoqchimiz deyishsa, biz oldin genetik tekshiramiz-da. Undan keyin shu o'g'il ko'rishligisi uchun biza ilmiy asoslarga ishonib yordam beramiz. 100%, 99% to'g'ri chiqadi. Yordam beramiz o'g'il ko'rishligiga. Xuddi o'shanga o'xshab bittasi keladiki, "Men deydi bolamni tug'ilishini xohlayman, ko'zi ko'k bo'lib tug'ilishini xohlayman." Unga ham Unga yordam ham berasiz. unga ham yordam beramiz. Boyagi Iloji bormi? oqsillarni albatta iloji bor. Ko'zini rangi. Uchinchisi boyagi bo'yi baland. Aytishadi, farzandni bo'yi baland bo'lishi kerak. Baland bo'lishini. Albatta yordam beramiz. Qo'limizdan kelgancha yordam beramiz. Qo'limizdan keladi. Birinchi Xudo bizni faqat o'sha genetik informatsiyalarga asoslanib, boyagi vitaminizatsiya, undan tashqari boyagi modda almashinuvini to'g'irlab, bolani bo'yi necha santimetr bo'lishini aytmaymiz, bo'yi baland, bo'yini o'sishi, shularni hammasini tashkillashtirib beramiz bemorlarga. Ba'zida turmushda 40 yoshdan keyin farzand ko'rganda Down sindromi bilan tug'iladigan bolalar bo'ladi. Genetikaga bog'liqmi? Down sindromi asosan 40 dan keyin, oldin 30 yoshdan keyin tug'adigan ayollarda Down sindromi ko'p uchraydi deyishardi. Lekin hozir yoshlarda ham uchraydi. Yoshlarda ham. Sababi 30gacha nima? bo'lgan. Buni sababi etiologiya patogenezi hali kelib chiqishi noma'lum bu kasallik. Down tug'ilishi. Shu sababdan bu ham gendan genga o'tadi. Lekin 50-50. 50-50 bu genetika uchun javob emas. Masalan, bittasi keldi, homilam o'g'ilmi qizmi? 50-50. O'g'il ham bo'lishi mumkin, qiz ham bo'lishi mumkin. Unaqa emasda, mana bittasi keldi, boyagi bolang
down lekin bo'lishiyam mumkin, bo'lishiyam mumkin emas. U rezultat hisoblanmaydi. Genetikada biz точно aytib beramiz. Bolasi down yoki bolasi sog'lom. Hozir Yaponiyani olimlari imенно o'sha Down sindromidagi o'sha 3-xromosoma. Bu yerda o'sha 21-xromosomada 3 ta xromosomani hisobiga Down bola tug'iladi. Trisamiyani hisobiga. Biz o'sha trisamiyani o'rganamiz. Bolada sindrom Down bor, sindrom Down yo'q, shuni ko'rib beramiz. Yaponiya olimlari hozir shunaqa davolash usulini o'ylab topishdi. Sindrom Downni davolash. Imенно o'sha 20 o'sha 3-xromosomani bloklab qo'yish. Sindrom Downga ham davo topildi. O'zbekistondachi? Mana ish o'qiyapmiz-ku. Ishlayapmiz. Demak, biz ham natija qilamiz. beradi. Natija beramiz. Mana bundan 4 yil oldin orqa mushak atrofiyasi juda og'ir kasallik bo'lgan. Unga bitta dori bo'lgan, juda qimmat, million dollarlik. Hozir shunaqa bo'ldiki, mana oradan 4-5 yil o'tdi. Bizani davlatimizda imенно shu kasalliklarga bepul dori berilyapti, shu dorilar. Demak, bizani respublika ham hech qaysi joylardan orqada emas. Biz ham izlamayapmiz. Nafaqat sindrom Down, biz boyagi sindrom Downdan tashqari boshqa kasalliklarni ham oqsilni o'rganamiz. O'zim laboratoriyam bor. Laboratoriyada o'sha oqsil har bitta gendagi mutatsiya davrida oqsilni o'rganib, shu oqsilni o'rnini bosuvchi vitaminlardan qilib vitaminizatsiya yo'li bilan bemorlarga yordam beramiz. Tushunarli. O'zbekistonda hozirgi kunda nima yetishmayapti aynan genetika mutaxassisligi bo'yicha? Genetika mutaxassisligi bo'yicha xohish, yoshlarda xohish yetishmaydi. Hozir 1,5 soat bo'larkan suhbatimizda desam, ayrimlar aytishdiki, 1,5 soat ko'p deyishdi. Hech kim ko'rmaydi 1,5 soat deyishadi. Ayniqsa 1 minutlik reels ko'rsatdi. Bizda meditsinada ham hozir o'qishlar shunda xuddi shunaqa. 1,5 soatlik kerakli ma'lumotni olishga erinishadi. Erinchoq, Erinishadi. Masalan, bizni paytda, masalan, men o'zbek maktab bitirganman. Bizning maktabimiz kichkina maktab bo'lgan. O'zbek maktab bitirganman. Hamma ma'lumotlar, ko'p ma'lumotlar ruscha deydi. Tibbiyot sohasida ham ko'p ma'lumotlar ruscha deydi. Bir marta o'qigandan emas, 3 marta, 4 marta o'qib chiqardik kitoblarni. To'g'ri, farmatsevtika bo'yicha o'sha Mashkovskiy kitobni 2 marta, 3 marta o'qib chiqardik. Tushunib olish uchun. Men hozir garantiya beraman, hech qaysi student borishi mumkin bitta-ikkita oxirigacha o'qib chiqadigan. Masalan, qayerdadir yaxshiroq kitob ko'rsakda hozir hamda, uchi bu bizani anaqa o'z bo'lsa kerak. Kasallik o'z bo'lsa kerak. Kitob olib o'qib chiqamiz oxirigacha yetmaguncha-da. Mana kecha biz bolalar bilan o'tirganimizda juda zo'r bitta kitob aytishdi. Bu kitob o 56-yilda yozilgan kitob. Juda ta'sirli, juda zo'r kitobda. Kirib o'qidim-da, o'g'limga berdim. O'qigin desam, o'g'lim ham o'qib chiqdi. O'g'lim bilan yonida yana o'rtog'im o'tirdi. Bundoq ko'ryapti. Hozir men dedi, mana shuni audiosini topaman, audiosini deyapti, audiosini topadi. Audiosini topadi. O'qishga erinmayapti. Tushundingizmi? Men o'shani bilaman, audiosini hamchi boshini eshitadi, bitta oxirini eshitadi. Nima voqea, o'zi nima kitob maqsadligini biladi. Qisqa ma'lumotlarga ishonib qo'yganmiz. Bizdagi muammo genetikani o'rganishni muammosi shunda deb o'ylasam kerak. Tan bilmadim. Tushunarli. To'g'ri ovqatlanish, sport, stress genetikani o'zgarishiga ta'sir qilishi mumkinmi? To'g'ri ovqatlanish stress albatta ta'sir qiladi. Stress birinchi navbatda ta'sir qiladi. Insonda bilasizmi, insonda 45-50 kilometr nerv tolalari bor. 45-50 kilometr. Yo'q, Bu degani 45 ming 50 ming metr nerv toli bor. Har bir insonda 45 ming 50 ming metr organizmimizda. Endi qarang, Yevropada periferik nerv sistemasi, Amerikada periferik nerv ko'chirib o'tkazish 50 ming dollar turadi. 50 ming. Periferik nerv sistemani ko'chirib o'tkazish. Demak, bizning 1 santimetr nerv sistemamizda 50 ming dollar turar ekan ko'chirib o'tkazish. 1 santimetr nerv ko'chirib o'tkazish 50 ming dollar. 50 ming dollar. Amerikada. Endi qarang, bizda 50 ming metrni 50 ming dollarga ko'paytirsangchi, u million emas, milliard dollar bo'ladi. Hech kim pul yetmaydi. 2 milliard puli yetadiganlar bor. Aytmoqchimanki, bizda shunchalik nerv tizimimizda shunaqa o'zi biz insonni shunaqa qimmatli, bebaho deyiladi-yu. Bebaho. Bitta nervimizni narxi 2,5 milliard dollar bo'lar ekan. 50 ko'paytirsangiz 2,5 milliard bo'ladi.
50 mingga ko'paytiring, 2,5 milliard bo'ladi. Shuning uchun aziz do'stlar, ko'p asabiylashmanglar. Stress mana eshityapsizlar qanchalik bebaholigini. Keyin yana bitta narsa bor. Shu 2,5 milliard turadigan asabni genetik tekshiruvlar orqali qayta tiklasa bo'ladi. Regenerativ holatga qaytarsa bo'ladi. Nerv tolalari qayta tiklanmaydi deyiladi-yu. Nerv tolalari qayta tiklanadi. Qachonki muammo qayerdaligini bilsangiz. Genetik imенно shu nervga javob beradigan 20 ta gen bor. Shu 20 ta genni to'g'ri kombinatsiyasi nerv qayta tiklanishiga yordam beradi. Ko'pchilik eshitsanglar qo'lim muzlaydi deyishadi. Keyin har xil muammolar bor nerv tizimi bo'yicha. Qo'lim muzlaydi deydi, oyoq muzlaydi deydi. Undan tashqari yana ko'pchilik siydi ushlab tura olmaydi, siyib qo'yadi deydi. Bular hammasi o'sha nerv mikrosirkulyatsiyani buzilishiga olib keladi. Ya'ni asabiylash. Asabni nижний konечность deydi-yu, mana shu oxir uchlarida nerv tolalarini o'z faoliyatini bajarmasligini hisobiga bo'ladi. Buni regenerativ holatini tiklasa bo'ladi, qayta tiklanishi. O'zi juda ko'p kasalliklar asabiylashishdan paydo bo'ladi deyishadi. Demak, to'g'ri ekanda. Nerv bu innervatsiya qiladi. Har bitta organni, masalan, buyrak, jigar, yurak, taloq, har nechta organ bo'lsa, hammasini bitta nerv, bitta qon tomir kontrol qiladi, oziqlantiradi. O'zini oziqlantirish buzilgandan keyin bo'ldi. Masalan, chochimni bog'lab turadigan qon tomir ketdi, chochim yo'q. Qaniydi oq bo'lsa ham chochim bo'lsa deb yuraman. Aytmoqchimanki, qachonki yo'qotganingizdan keyin qadriga yetasiz. Ektirishni xohlamaymiz. Lekin qayta chiqarishni iloji bor. Genetik tekshiruv. Genetik tekshiruvlar orqali sochni qayta chiqarish bo'yicha hozir men ilmiy ish olib boryapman. Qoyil. 1 yildan keyin jingalak choch bilan kelsam hayron bo'lmanglar. Ilmiy ish va xudo xolasa o'ylaymiz natijasini beradi. Ha, yana bitta Bilasizmi, juda mana shu ilmiy ishingiz orqali juda ko'p insonlarni muammosini hal qilib berasiz. bu bilasizmi, bu muammo kimning muammosi? Sog'lom odamlarning muammosi. Shunaqa kasallar bor, o'sha kasal og'rig'i, masalan, tishingiz og'rib tursa, choch to'g'risida o'ylamaysiz. Hozir yana bitta ilmiy ish qilamiz, sut tishini qayta chiqishi bo'yicha. Sut tishini. Mana masalan, 2 marta tishimiz chiqadi, 3-marta chiqmaydi. Nima uchun? Akulalarda chiqadi qayta tish. 100 marta tushsa ham chiqib ketadi. Ularda regenerativ xususiyat bor. Inson organizmida ham o'sha regeneratsiyani boshqaradigan gen bor. Hozir biz shu genlar ustida ishlayapmiz. Bizani ilmiy laboratoriyamiz bor. Ilmiy laboratoriyamizda hamma sharoitlar qilganmiz. Biz sizlarni ham taklif qilamiz. Eshigimiz ochiq. 24 soat ishlaydigan laboratoriyamizda eshigi ochiq. Kirib, qanaqa gen, xromosoma nima, xromosoma orqali nimani ko'rsa bo'ladi, gen orqali nimani bilsa bo'ladi. Masalan, 20 mingta genimiz bor, 20 mingdan 22 mingtagacha inson organizmida geni bor. Bu degani 20 mingta gen bor degani emas. Har bitta genning o'zini polimorfizmi bor. Masalan, biz mahallada 50 ta oila yashaydi desa, 50 ta oilaning ichida bitta odam, bitta oilada 3 ta odam, bitta oilada 50 ta odam. Xuddi shunga o'xshab genimiz ham xuddi shunaqa. Har bitta gen bitta oila. Bitta oilaning ichida bitta olimi bor, bitta dangasasi bor, bitta a'lochisi bor, bitta shumtakasi bor, hammani urib keladigan. Xuddi shunga genimiz ham xuddi shunaqa joylashgan. Boya syomka boshlashdan oldin siz bilan gaplashganimizda aytishdiki, sizni salkam 50 yosh deyishdi. Uzr agar yoshingizni aytgan bo'lsam. Lekin o'xshamaysiz. Buni siri nimada? Sababi bormi? Sababim men har doim yomon narsadan uzoqda yuraman. Negativdan uzoqdasiz. Negativdan uzoqdaman. Doim Nega- pozitiv, xush kayfiyatda hazillashib yurasiz va genetikangizni ham o'zingiznikini to'g'irlab olganmisiz deymanda. Albatta, o'zim birinchi ilmiy ishim o'zimdan boshlangan. Birinchi ilmiy ishim o'zimdan. Buni meni taniganlar juda yaxshi bilishadi. Menda besplodie bo'lgan, besplodie. Farzandsizlik, Bepushtlik. farzandsizlik bo'lgan uzoq yil, 10 yil. Endi o'zbek oilasida mahallada o'sganman, domda emas. Toshkentning Shayxontohur rayonida anu g'iybat ko'p mahallalar bo'ladi-yu. O'tiroq xalq mahalla. Shu mahallada o'sganman. G'iybat ko'p demayman, men mahallam butun respublika bo'yicha eng zo'r mahalla, eng zo'r insonlar bilan katta bo'lganman. O'zbek mahallada. Choyxona, odamlar bir-birini yaxshi taniydi. 10 yil yashaganman. Bepushtlik Ya'ni bo'lib. qadriyati bor Hmm. mahalla. Men uchun hamma qayg'urgan. Mahalla, tanish, bilish, qarindosh urug' hammada. Masalan, men 1 millionta odam men uchun qayg'urgansam xato qilmayman.
oxirida keyin genetika. Nima sabab? Muammo nima? Muammo nima? Muammo nima? O'shanda bizani domlalarimizni aytgan genetikani ko'rgin. Genetika u paytda sal bizada rivojlanmagan bo'lganu o'sha paytda Moskvaga ketganmiz. Ana endi vaqti keldi bepushtlik haqida gaplashamiz. O'zingizdan kelib chiqqan holda mana hozir aytasiz. Bepushtlik genetikadan nasliy kasallikmi bu ham? Buni davosi bormi? Bizni hozir tomosha qilayotgan erkaklar, farzand ko'rolmayotgan erkaklar nima qilishsin? Man bir marta post qo'ydim Instagram kanali orqali. Hamma ayb erkaklarda desam shunaqa toshbo'ron qilishdi mani. Shuning uchun man hech kimni ayblamayman, lekin man aytaman kelib oldin tekshirtirish kerak. Hm. San aybdorsan, man aybdorman deb unaqa emas. Ayb erkak. Muammo erkaklar biza ayol o'ylamang 10 yil davomida man faqat o'zimni lechena biza faqat ayollarni lechena qilamiz. Men sizni tushundim. Doktor bo'lib turib, oilamiz doktor, Hozirgi qarindoshlarim doktor bo'lib turib, tanish doktorlar bo'lib turib, biza faqat ayollarni lechena qilamiz. O'zimdan kelib chiqqan holda. Oxiri bitta aqlli odam aytgan, o'zingga qara. aynan o'zbek mentalitetida farzand ko'rilmagan oilalarda ko'pincha kelin davolaning deyishadi. Kelin aybsizda deyishadi, o'g'lim oppoq deyishadi. Aslida xato ekanda. Eng katta sabab demak erkaklarimizda, to'g'rimi? Birinchi o'rinda demak erkaklar davolanishi kerak, shundaymi? Shunaqa narsaki, mutaxassis sifatida 99% erkaklar. To'g'ri, ayollarda bor shunaqa kasallik. Masalan, hozir savol keladi, ayol kishini matkasi bo'lmasa-chi deb. Aqlsiz savol bor, mantiqsiz savollar. Mantiqsiz savollar ko'p-da. Shuning uchun bunaqa mantiqsiz savoldan uzoq bo'lish uchun faqat foydasi kimgadir kerak bo'lsa yozishsin kommentariy. Kerak emas bo'lsa yozishmasin. Iloji bo'lsa o'tib ketishsin, to'g'rimi? Kimgadir qiziq bo'lmasa o'tib ket. Lekin 99% muammo erkaklar. Muammo. U o'zimdan kelib chiqqan holda tekshiruvlarimiz natijasida ilmiy ish, mingdan ortiq ilmiy ishlarimiz natijasiga asoslanib aytamanki, 99% bepushtlikdagi muammo erkak kishida. Albatta erkak bilan qiz bu oila farzand bo'lmagan oilalar kelib birinchi navbatda genetik tekshiruvdan o'tishadi. Yana bitta narsa, o'g'lim sog'lom deydigan oilalar spermogramma topshirishadi. Spermogramma hammasi yaxshi, tam 10 million, 50 million sperma bor. Mana spermogrammasi normal chiqsa, bo'ldi, sog'lom. Yo'q. Spermogrammada muammo yo'q, lekin spermogrammaning tarkibida muammo bor. Man sizga bir qozon tuz solinmagan oshni, bir kosa osh olib kelsam, ichiga tuz solinmagan, bir qoshiq yeysiz, sekin chiqib ketasiz. Yemaydi ichib. Xuddi o'shanga o'xshab organizmda chiroyli bo'lib chiqayotgan sperma, bu degani ideal sperma bo'lmasligi mumkin. Homilador bo'lmaydi. U birinchidan boyagi spermogrammada muammosi bo'lgan bola qizni ham zararlash mumkin. Keyin qizda boshlanadi. Matkada mioma boshlanadi. Yana boshqa kasalliklar boshlanadi. Yallig'lanish boshlanadi. Erkak kishiga oson, erkak kishida u yoqqa kirg'izadi, u yoqqa ketadi. Ayol kishida yomon, ichiga kirib tarqab ketadi hamma yoqqa. Masalan, yallig'langan spermatozoid yallig'lanish. Tibbiyot bo'yicha suhbat olib borayotganimiz uchun men aytaveraman, yallig'lanish erkaklar prostata bezi orqa chiqish bilan yaqin bo'ladi. Ko'pincha erkaklarni ko'rsangiz aron bo'yida o'tirib, choy ichib, suv ichib o'tirishadi. To'g'rimi? U jinni u o'zini zaharlaydi. Prostata shamollaydi, yallig'lanadi. Keyin kiradi, xotini bilan boradi, keyin xotini sistit bo'lib yuradi. Nima qilsam bo'larkan? Doktorga borib ko'ramiz. Yo'q, bu yerda spermatozoid yallig'langan. O'zi o'ylang, shamollagan yallig'langan sperma ichiga kiryapti, ikkita tuxumga ketyapti. To'g'rimi? Kista paydo bo'ladi ayolda. Keyin ayolda qichish paydo bo'ladi. Yuragi qichishib, bitta joyda o'tira olmay, unaqaga o'xshab. U nimadan? Nosog'lom aloqa. Yo'q, nosog'lom erkak bilan aloqa degani. Bu boshqa gigiyenik. Bolaga bilinmaydi. Boradi, 2 marta ziyorat chiqib ketadi, bo'ldi, yaxshi. Lekin ayol kishi yuraveradi oylab. Bitta sikl o'tguncha qiynaladi. Nimayoq bo'lsa, bitta kelib ketuvdi, yaxshi bo'lib qoldi deydi. Nima siz butun tuxum hujayralari yoriladi. Bechora ayol azobda, dardini hech kimga aytolmaydi. Bepushtlik bilan sizni oldingizga borishsa, demak, davolay bera olasiz. 100% biz davolaymiz. Faqatgina davolanishchi kasal ham xohlash kerak. Men kasallarni 100% davolayman.
Lekin Xohlab xohlayman. boradiganlarni. Xohlab boradi. Kasal keldi mana shu eshudan kelyapti. Men bilaman shu kasalni men davola olmayman, yo davola olmayman. Davolamasam aytaman, kruгом konsultatsiyangiz pulini oling-da chiqib keting. Tushunarli. Lekin bizda ko'p erkaklar uyaladi yoki tanish bilishlar gap qiladi deb bormaydi. Yo'q, Davolanishni xohlamaydi. hozir uyalmaydi hech kim. Hozir uyatsiz odam. Xohlamaydi. Ishonmaydi sizga. Faqat negativ ko'p. Masalan, kecha Ixlosi yo'q. ixlos yo'q. Bizda faqat negativ. Bizda emas, o'zimdan kelib chiqaman. Ishonishmaydi. O'zi bir paytda odamlarga yordam berish uchun biz shunaqa aksiyalar qilamiz. Tekinga UZD qilamiz. UZD tekshiruvlar. Tekinga yana boshqa narsalar qilamiz. Genetik nuqson bilan tug'ilishni oldini olsa bo'ladimi? Albatta bo'ladi genetik nuqson bilan oldin olish. Genetik nuqson bilan tug'ilishni oldini olish. Mhm. Qarang, farzand ko'rishdan oldin ota bilan ona tekshirtirib, nima muammosi bor, organizmda yetishmovchilik hammasini genetik yo'l bilan tekshirtirishsa, sog'lom farzand ko'rishi 99.9% garantiya. Mhm. Kasal bo'lishdan oldin, Mhm. kasal Ba'zi bola tug'ishdan oldin. Mhm. Ayollarimiz homila paytida farzand ko'rishdan oldin ba'zida homilasi tushib qoladi 2-3 marta. Bu ham genetikaga bog'liq. Albatta, 100% bu genetikaga bog'liq. Homila tushishini sababi homilani qon bilan ta'minlanmasligi yoki homilani genetik nosog'lomligi yoki homiladagi gipoksiya, kislorod yetishmasligi. Endi qarang, bitta hozir turmush quradiganlar bor. Turmush qurib farzandli oilalar bor. Turmush qurgan, farzandi bor oilalarga avlodini yaxshilash uchun men bitta yaxshi chiroyli tavsiya beraman. Bolani qaysi sportga borishi, bolani qaysi kasb tanlashi, bolani qanaqa ovqatlanishi, bolani necha soat uxlashi, bularni hammasini genetik tekshiruvdan o'tkazsa bo'ladi. Genetik tekshiruv. O'shanda ota-onalar qiynalmaydi. Bolani kasb tanlashida, bolani noto'g'ri yo'lga kirib ketmasligida, bolani ovqatlanishda. Ovqat yemayman deydi bola, lekin bolani organizmi talab qiladi. Biz ota-onalar unga organizmi talab qilmagan ovqatni beramiz. Har xil kerak emas moddalar bilan organizmda sboy berib qo'yamiz. Organizmni bloklab qo'yamiz. Lekin shunaqa bolani rejimga o'rgatish kerakki, DNKga asoslanib, bola ertalab turib, "Oyi, ovqat bering" deyish kerak. Obedda turib, "Oyi, ovqat bering" deyish kerak. Bu ham davolash. Biologik vaqtga qarab, kechqurun borib oyoq-ovqatni bering deyish kerak. Buni qachon biz to'g'ri to'g'irlay olamiz? Qachonki biza rejim, boyagi dieta, bolani oziqlanish normasini joy-joyiga qo'ysak. Keyin bola yomon yo'lga qachon kirib ketadi? Bolada maqsad bo'lmasa. Bola qachon maqsadga erishadi? Bola o'zi qiziqqan sohada o'ynasa, yo o'zi qiziqqan o'yinchoqni o'ynasa, yo o'zi qiziqqan sohada ishlasa. Boshqa narsa qiziq bo'lmaydi. Boshqa narsa qiziq bo'lmaydi. Faqat o'zini qiziqqan mavzusida bolani yo'naltirish kerak. Uning uchun sport genetika bor. Kasb tanlash genetikasi bor. Ovqatlanish genetikasi bor. Va uyqu, masalan, kimgadir 5 soat uyqu yetsa, kimgadir 12 soat uyqu yetadi. Oy buni ko'p uxlaydi deyishadi-yu, lekin o'shani uxlagandek qilishmaydi. Hay tur uxlayverasanmi? Hay tur uxlayverasanmi? Mana shunaqa yoki hay uxlamaysan. Yo'q, uni biologik soatlari bor. Biologik soatni o'rganib, shu soatni hisoblab chiqish kerak. Shunaqa gormonlar bor. O'sha uxlaganda hammada soat 9 dan kechqurun u ishlamaydi. Masalan, melatonin, serotonin, gormon shassi shular bor-ku, aytishadi faqat kechqurun yo'q. Uni hammada ishlashi har xil. Ko'pchilikdan kelib chiqqan holda kechqurun soat 10 dan 2 gacha deyiladi. Lekin hammada har xil. Kimdadir 12 da boshlanishi mumkin. Kimdadir kunduz kuni boshlanishi mumkin. Organizmdan kelib Organizm chiqarkan. kelib chiqqan holda. Sababini aytaymi? Mana qarang, biza etnik ko'ramiz. Kimdir mongoloid, yevropoid, aziyat. Bizani qonimizda hamma millatdan bor. O kechqurun bo'lmaydigan davlatlar bor, bilasizmi? Qorong'i tushmaydigan davlatlar. O'sha yerda genlar bor bizani genimizda. Aynan mana shu savolni bermoqchi edim. Mana biz millatimizda men o'zbekman deyishadi-da. Aslida uni qonida boshqa millat bo'lgani bo'lishi mumkin. To'g'rimi? Masalan, har xil millat qoni aralash, ana shuni qanday aniqlasa bo'ladi? Faqat DNK test orqalimi? DNK test, bizada DNK test bor. Men o'zim tekshiraman. Men qiziq mavzu bo'lgani uchun o'zim tekshiraman bu tekshiruvni. DNK test. Qaysi millatga taalluqli?
asl o'zbek yoki asl bitta millat yo'q yer yuzida. Hamma bir-biriga bog'langan. Masalan, 90% aziyat, 20% yevropoid, 15% mongoloid. Mana shunaqa har bitta millatdan bor. Manda ham har xil millatdan bor o'zimda hamda kombinatsiya 6 ta millat kombinatsiyasi. Mhm. No, ko'proq aziyat. Shuning uchun har bitta harakatimizni o'zidan kelib chiqishimizdan kelib boshlanadi. Kelib chiqib nima ovqat yeyishimizni, masalan, bizni sut ichsak yaxshi hazm bo'ladi. Zo'r sut ichamiz, lekin qaysidir odamlar sut ichsa birpasda ichida diskomfort hosil bo'ladi. Bu nimadan desangiz, genimizni har xil deydi. Laktoza недостаточность deydi-yu, laktoza neperenосимость deyiladi. Tushunarli. Xuddi o'shanga o'xshab kimdir spirtnoy ichsa birpasda mazasi qochib qoladi, kimdir tonnalab spirtnoy ichsa ham stress yuraveradi. Geniga bog'liq. Qaysi millat, qaysi avlodni qayerga borib taqaladi. Va albatta har bir inson demak shu tekshiruvdan o'tishi kerak. Agar sog'lig'iga befarq bo'lmasa. Eng birinchi tekshiruv mana shu avlodni kelib chiqishini tekshirish. O'zi hamma genetik tekshiruv mukammal bo'lsa, unda yashash oson bo'ladi. Agar etap-etap qilaman desa, birinchi kelib chiqishi, undan keyin modda almashinuvi, uchinchisi trombofiliya, to'rtinchisi yana va hokazolar. Tushunarli. Qarindosh urug'larni nikoh ham irsiy kasalliklarni paydo bo'lishiga sababchi bo'ladi. Endi bu kimnidir nafsoniyatiga tegmasin, shu qarindosh urug'chilik mumkin emas bo'ldi. Hamma kasalliklarni keltirib chiqaradigan shu qarindosh urug'lik. Ko'p kasalliklar kelib chiqadigan. Endi biz yeturganimiz bilan bizning millatimiz shunaqa qarindosh urug'chidan anaqa yaxshi ko'radi qarindosh urug' nikoh qilishni. Bizlar boshqa millatga o'xshab bir qarindosh urug'larni ko'rmay yurmaymiz-da. Biz yonimizda yuradi, bitta qiz katta bo'layotganda yaxshi ko'rib qoladi. Shuning uchun qarindosh urug'lik o'zi mumkin emas. Hamma genetik kasalliklarni keltirib chiqaradigan o'zi qarindoshchilik. Tushunarli. Lekin uni ham tekshirsa bo'ladi. Tomoshabinlarga top 5 maslahatingiz. Qanday maslahat berasiz tomoshabinlarga? Aynan genetikasi yaxshi, toza bo'lishi uchun, farzandlari sog'lom tug'ilishi uchun. Top 5 ta maslahat, 5 talasi ham gen bo'yicha. Birinchi maslahat. Bolangiz tug'ildimi? Kariyotip xromosoma tekshiruvidan o'tkazinglar. Xromosoma tekshiruvi. Mutaxassislarda genetik mutaxassis ko'rigi bilan va genetik mutaxassis zaключенияsi bilan. Bu birinchisi. Ikkinchisi boyagi etnik kelib chiqish. O'zimizning kelib chiqishimizni bilsak, ota-bobolarimiz aytishardi-yu, 7 avlodini surishtirgan. O'sha paytdan bo'lganda, qarang 7 avlodini bilish, kelib chiqishi, qaysi avlodga borib taqaladi. Shuni tekshirish ikkinchisi. Uchinchisi trombofiliya. Qon aylanish tizimini genetik tekshirish. Bu nimaga yaxshi desangiz, qarimaslik, yosh yurish, har xil kasallikka chalinvermaslik. Qon aylanish qancha yaxshi bo'lsa, organizm shuncha tetik sog'lom bo'ladi. Organizm sog'lom bo'lsa, jamiyat sog'lom bo'ladi. Jamiyat sog'lom bo'lsa, davlat kuchli bo'ladi deyshadi-yu. Endi shu. To'g'ri. Uchinchisi. To'rtinchisi modda almashinuv. Semirib ketmay, ko'p ovqat yemay, yana mana shunaqa narsalar bo'lmasligi uchun modda almashinuv. Hozir nima ko'p? Qandli diabet kasalliklar ko'p. Shuning uchun qandli diabet kasal bo'lmayman desanglar yoki boyagi bariatrik oshqozondan 10 dan birini oldirib tashlayman yoki yarmini oldirib tashlayman demasanglar, to'g'ri ovqatlanib, modda almashinuvini tekshirtinglar. Beshinchisi, maza qilib xursand bo'lib yashanglar. Negativsiz. Negativsiz. Suhbat uchun kattakon rahmat. Sog' bo'ling. Ishlaringizda muvaffaqiyat tilaymiz. Rahmat. Sog' bo'linglar. Genetik mutaxassislar hozir ko'p. Lekin genetik mutaxassislarni ilm bilan, nauka bilan shug'ullanayotgan juda kam hozirgi paytda. O'zbekistonda ham, butun dunyoda. Kadr tanqisligi deyiladi-yu. Shu sababdan Clinic.uz kompaniyasi nomidan bizani ITGen Lab klinikamizga kelsanglar, juda katta chegirmalar, shunaqa aksiyalar bo'ladi. Biz bepul aksiyalarni ham o'tkazamiz. Bizda ochiq laboratoriya, ochiq kunlari bo'ladi. Sizlar faqat Clinic.uz kompaniyasidan keldim deylar. Bo'ldi. Albatta. Genetikaga qiziqadigan va aynan Jamoliddin aka bilan uchrashishni xohlagan insonlar Clinic.uzning quyidagi raqamlariga murojaat qilishlari mumkin. Clinic.uzda ko'zga ko'rinmaganlarni ko'rsatamiz. Keyingi ko'rsatuvimizda qaysi mutaxassisni chaqirishimizni albatta izohlarda yozib qoldiring, obuna bo'ling, like bosing.
salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Klinik so'z. Nima yordam bera olamiz? Здравствуйте. Klinik so'z. Чем можем помочь? Yotib davolanish uchun klinikalar bor. У вас есть невропатолог детский? 5 лет. Yaxshi kiyinib qo'ya olasizmi? Operatsiya qilish kerak deyishuvdi. Да, вчера Opera завтра. olasizlarmi? Assalomu У вас alaykum. есть невропатолог? Xayr, salomat bo'ling. Всего доброго. Будьте здоровы.